Assalomu alaykum. Eshitgan bo'lsangiz, Samsung kompaniyasi o'zining yangi Note 20 va Note 20 Ultra smartfonlarini 5-avgustda taqdimoti bo'ladi. Bugungi kunda bu smartfonlar haqida rasmiy ma'lumotga egamiz. Videoni boshlashdan oldin albatta kanalimga obuna bo'lib, video yoqsa like bosib va o'zingizning fikringizni kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Ehtimol eng ziddiyatli smartfon Galaxy Note 20 haqida men ma'lumot aytib o'taman. Note 20 6.7 duymli displeyga ega bo'ladi va yangilanish tezligi 60 GHz bo'ladi. Umumiy xotirasi 256 GB bo'ladi va 8 GB operativga qo'yiladi. Unda 3ta kamera bo'lib chiqadi. Asosiy kamerasi 64 MP va 2ta 12 MP kamera qo'yiladi. Buni kamerasi 30 martta yaqinlashtirish kuchiga ega bo'ladi. Selfie kamerasi 10 MP va batareyasi 4300 mAh ega bo'ladi. Eng qizig'i Samsung kompaniyasi o'zining Note 20 smartfoniga edge ekran qo'ymas ekan, ya'ni ekrani qayrilmagan bo'ladi. Kimga qayrilgan ekran yoqsa, Note 20 Ultra olishi mumkin bo'ladi. Faqat shu Note 20 Ultra'ning narxi ozgina tushishi mumkin. Chunki Note 20 1000 dollar, a Note 20 Ultra 1200-1300 dollar bo'lib chiqishi kutilmoqda. Albatta, Note 20 Ultra o'zining narxiga yarasha ancha aqlli bo'lib chiqadi. Note 20 ning 3 xil rangi bo'lar ekan. Kulrang, bronza va yashil rang. Bunga yangilangan stereo kolonkalar qo'yiladi. Korpus materiali alyuminiydan va har doimgidek korila glass 6, balkim 7 qo'ylar. Lekin rasman 6 deyilgan. Note 20 Ultra 6.9 duymli LTPO displeyga ega bo'ladi. Ekranning yangilanish tezligi 120 Hz bo'ladi. Boya aytib o'tganimdek, buni ekrani edge bo'lib chiqadi, qayilgan bo'lib. Xotirasi kelsa sizlarga ikkita tanlov bo'ladi. Birinchisi 256 GB ga 12 GB operativga, ikkinchisi 512 GB li bo'ladi. Operativga shu 12 GB. Note 20 Ultra ning asosiy kamerasi 108 MP bo'ladi va 2ta 12 MP kamera qo'yilgan bo'ladi. Ultra versiyasining kamerasi 50 barobar yaqinlashtirish kuchiga ega bo'ladi. Va nimagadir Samsung kompaniyasi 100 barobar yaqinlashtirish kosmik zoomini qo'ymaslikka qaror qildi. Selfie kamerasi ushushi 10 megapiksellik qo'yiladi va albatta katta sifatda oladi. Batareyasi 45 watt ko'tara oladigan 4500 mAh batareya qo'yilar ekan. Shu minus tarafi, komplektdan 45 wattli emas, 25 wattli quvvatlagich chiqar ekan. Note 20 Ultra 3 xil rangda chiqadi: qora, bronza va oq. Smartfonlarning chipi haqida atilatdan videoni oxirroqiga olib qo'ygan edim. Chunki yetishligi bo'yicha bu smartfonlarga Exynos 990 qo'yar ekan. Xuddi S20 lariga qo'yilgandekidek. Kimga bu smartfonning kuchliroq versiyasi kerak bo'lsa, buni Xitoy va Amerikanskiy versiyasini olsangiz bo'ladi, chunki ular Qualcomm Snapdragon 865 Plus da chiqadi. Bu ikkita smartfonni hattoki ruchkasi ham farq qiladi. Chunki S20 da S Pen 26 millisekunda bo'lsa, S20 Ultra da 9 millisekundada ishlaydi. Ikkala smartfon ham 8K rejimida videoga va rasmga ola oladi. Yetishlarchi barmoq skaneri yanada tezroq va sifatliroq ishlar ekan. Selfie kamerasi joylashgani Note 12 ga qaraganda yanada kichkinaroq joylashtirilgan. Bu smartfonlarga Android 10 va One UI 2.5 qo'yiladi. Va buning ketidan bir qancha yangiliklar kutilmoqda. Ulardan bittasi sizlar smartfoningiz orqali Xbox o'yinlarini o'ynashingiz mumkin bo'ladi. Project X Cloud va simsiz Dex rejim. Samsung va Microsoft bu smartfonlar uchun 90 ta konsol o'yinlarni tayinlab qo'ygan. Albatta, bu Xbox Game Pass orqali. O'yinlar narxi lekin hali aniq emas. Shaxsan men Note 20 Ultra olgan bo'lardim, chunki Note 20 unchalik qiziq bo'lib chiqmagan ham o'tgan yilgi flagmanlar bilan solishtiriladigan darajada bo'lib chiqqan. Bu hamma ma'lumotlarni tasdiqlash uchun 5-avgustda bo'lib o'tadigan Samsung Galaxy Unpacked'ni kutib qolamiz. Sizlar qanaqa fikrlasizlar Koreyaning eng yirik Samsung kompaniyasining smartfonlari haqida? Lekin baribir men bu smartfonlarga yangi chip qo'yiladi degan umiddaman. Misol uchun Exynos 992. Chunki Exynos 990 aniq bu smartfon uchun unchalik kuchli taraf bo'lmaydi. Yana alam qiladigani, bu smartfonlar Amerika va Xitoy uchun Snapdragon'da chiqadi.
va bu aniq eng kuchli smartfonlardan biri bo'ladi. O'zingizning fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin va eng qizig'iga biz javob beramiz. Layk bosib, podpisatsiya qilib qo'yinglar. Hammaga xayr.